Urushganimizga ham bir oydan oshdi. Sog'inib ketdim. Nima bo'lsa bo'ldi. Ish qilib eshikni ochsin-da, bo'lmasam sharmanda bo'laman. Tuzumsan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nimaga keldingiz? Bolamni sog'indim. Bolangni kerak bo'lib qoldimi? Keting. Yo'q. Keting. To'xtadimmi? Ketding. Eshitgin meni. Ketib qolmasin-da faqat. Keting deyapman sizga. Ketmayman hech vaqtda. Voy bolam meni. Ada, sog'inib ketdim sizni. Mana seni sog'inib ketdim bolam. Ada, bu tizga yetib ketdim, ketilu. Mani ham etsa bo'lardi. Bo'ldi bolam, olib ketaman seni. Yo'q, oyimni ham olib ketilu. Bo'ldi. Oyini olib ketamiz. Hech kim chiqardi ketmaydi. Uf, nimaga aralashishadi? Hammasi yaxshi ketadi-yu. Uyalmaysizmi kuyov bola? Qizimni qattiq xafa qilibsiz. Menga qara, yashasalaring yashalaring. Bo'lmasa bitta qizni boqib olishga qurbim yetadi. Tushundingmi? Ishqilib, ortiqcha gapirib qo'ymadimikin? Voy, hozir gapimdan xafa bo'lib ketaversa-ya. Uziladi, bosh qaytarilmaydi. Baribir oilamiz shaqqa ketmayman. Bor narsani angashdim. Uyimizdan sog'inding bola? Voy, dodam o'yinchoq bermoqchi edilar, ku erta ketsam bo'lar ekan. O'zim hozir yo'ldan senga xohlagan narsani olib beraman, xo'pmi? Voy Bonuxon, ketyapsizlarmi? Yana 2-3 kun tursanglar bo'lardi. Sizlarga o'rganib qolgandik. Voy yo'q, yana ketmasam bo'lmaydi. Dab bo'l. Kelinim bilan navaramsiz uyam huvillab qoldi. Endi kim bilan urushib talashaman? Voy. Alo. Oyi, Ha, o'g'lim. nevarangiz bilan keliningizni olib kelyapman. I knew that I would not.